Assalomu alaykum azizlar. Meni ismim Muzaffar Qosimov. Sizlarga hozir dunyoning eng katta kruiz kompaniyasini kemasida ichida bog'ini ko'rsataman. Ko'ryapsizlar, bu dunyoda eng katta kruiz kemasini ichidagi bog' 12 mingta daraxtlar va butazorlarga ega. Mana ko'ryapsizlar, juda ham katta, uzunligi 360 metr, eni 67 metr bo'lgan bu kema dunyoda birinchi o'rinni egallaydi. Mana ko'ryapsizlar, ichida bog'. Ko'rgan odam buni kema deb o'ylamaydi. Balki qandaydir bir kichik shahar yoki bir kichik bir hudud deb o'ylaydi. Lekin bu haqiqatan kema. Mana ko'ryapsizlar, kemaning o'rtasida bog'lari bor. Ikki chetida kafelar, restoranlar, ko'ngil ochar mashg'ulotlar o'tkazadigan joylar, dam oladigan joylar, bolalar uchun, keksalar uchun oromgohlar. Bu bog', haqiqatan bog'. Mana ko'ryapsizlar, mana daraxtlari ham bor, butazorlari ham bor, gullari ham bor. Mana ko'ryapsizlarmi? Juda ham ajoyib. Sizlarni taklif qilaman mana shunday sayohatlarga borishni. Albatta murojaat qiling. Telefonim 90 910 44 10. Sog' salomat bo'linglar.